Hörmətli televizor köygüçülər, öz şəraitini özgərtiş üçün elib berilgan qat'iy tirishchanlik tirishquvchininki taqdiriga sifat o'zgarishi elib keldi. Lekin bu jarayon nurg'unlagan azob, tushkunlik va qat'iy bo'shashmaslikdan iborat nurg'unlagan murakkab hissiyotlarga to'lgan bo'ladi. Biz bugun o'zining taqdirini o'zgartirish uchun nurg'un tirishchanlik ko'rsatgan bir yoshning kashmishlari orqali igilik tiklash uchun zarur bo'lgan shartlar haqida mulohaza qilib boramiz. Bugun söhbətimiz təklif qilmayman tunishtirib etsem, Qarishahar Yasinjon Yeməklik Çəklik Məsuliyyət Şerikliğinin lideri Yasinjon To'xtay. Söhbətimiz təklif qilgan yana bir alayda mehmon Şinjan Maliya İqtisad Universitetinin iqtisod fanlari doktori Abdurahmon Abdug'ani. Biz bugün igilik tiklash va igilik tiklash uchun zarur bo'lgan shartlar haqida hikoya orqali mulohaza qilib bormoqchi. Şuңашqa aldı bilan Yasinjon, meniki anglashimcha ilgari sizningki hikoyangiz bir necha so'rovlarda kishilarni cho'nqur ta'sirlantiribdi ekan. Aldı bilan sizni so'rab baqsam, siz shu Qarishahar noyasida tug'ilgan shundaymi? Ha, shunday. Sizning madaniyat saviyangiz, tarbiyalashingiz qanday bo'lgan? Men shu oilamiz qiyinchilik bo'lganligi uchun maktabda o'qiganman. Maktabda o'qiganman. Ha. Sizlarning oilada necha bola bo'pti? 6. 6 bola. Siz bolaning nechinchisi? Men 4-inchisi. 4-inchisi. Başqa bolalar o'qiy olganmi? Ha, ishga acham o'qigan, akamlar ishkimiz o'qiganman. Anglashimcha siz ayni vaqtda 7 yosh vaqtingizda shu yog'ochchilikqa kirishibsiz ekan, shundaymi? Ha, shu chaqda akam bilan yog'ochchilik qildik. Biz inshaalloh ta'tilga shaltadigan bir ishlarimiz bor shu vaqtimizda. Shuni tat shahar kuchim yetmay shunda tez keldi. Ya'ni siz asli turib datatdingiz ekan, men asli turib da o'rakning ichiga qo'yib bir shaltadigan bir ular chapmardi. Tövbida akam turibdi, men tegib turib buni. Tat ko'zoynak taqib turib, taqib o'qishadi. Shu chaqda shuning kuchim yetmay shundan bek ig'ir kelgan. Keyin oxiri chidamabsiz, ha? Ya'ni u bo'lsa-mu siz ayrini tatmay oxiri shu pul tatishning xiyoliga kiribsiz, ha? Siz 15-16 yoshlarga kirgan chaqda tunji sodni boshlabsiz ekan, shundaymi? To'g'ri. 86-yil shu 8-yilda shu lozi yangi chiqqan vaqt. Bir 3-4 aylan birlashib bir Urumchiga lozi kelib boqaman deb bir 4 tonna atrofida lozi keldi Urumchiga. Shuning bilan kelsak bu lozi bir ko'ydan shunda ishtiklar akabla setib o'tdik. Siz nechidan olgandinglar? Biz lozini shu joqimizda 4 mo'chandan olgan. Bir adamga 2 ko'ydimmi shunda foyda qilib ekan. Buning foydasidan shunda qo'shilib ketib biz Oqsuning Ayko'ldan bir 15 tonna oldik 1.7 punddan. Elib buni bir to'cha mashinaga bosdik. Bu lozi lekin shunda 3 tal qo'ysa 1 kilo keldi. Shunda yugan endi u lozi. Aningizda buning sesib ketishini uqmayamda Qarishahar lozini dassekmi buzilmaydi, sezilmaydi. Ashariyanlaringizda Qarishahga keldim, Qarishahga kelgan chaqda bir uyga chirib mening yaqin mangay o'tkilar bir ko'rishib, deb shu orliq 8 kun bo'ldi, o'tgil dadam izlab meni har tarafdan yo'q. Kirsam onam bor ekan uydan. Dadamning bek achchig'i men seni izlab yuribdi, nega bo'ding dedim, shuna Qizilmacha keldim, Oqsudan dedim. Desam shuni bilan undasi qanaqa Urumchiga kelib mangan desam, undasi kelib mansam mang dedim. Shu onamni qo'shib, talaga chiqsam boshimdan suv oqqan turibdi. Tim yeb yedim. Bu nima ish dedim, shuni bilan siqilgan keyin shu Urumchi kaychi daqiyaning ichida mashina daqiyadan chiqib Urumchiga borgan chaqda bu lazizadi. Töbidan suv qo'shgandeklar chaqirib eqiblanma. Urumchiga berib shu 550 ko'yliqdek, 600 ko'yliqdek setib, shu bunun kirasini 500 ko'yni shu yerda. Berdim. Qag'inning hammasi asosan sesib ketdi. Demek sizniki barliq besat yo'q bo'ldi. Ha, yo'q bo'ldi. Lekin bu xil besatni ayrilib qilish sizniki irodingizni sundirmagan, ha? Ya, yine sundiramadi. Hamda dadam dedi, "Bag'an ekansan, hamda tijorat qilaman demay, hamda sevinirni yog'ochchiligini qil." Ya'ni qarzga tushdingiz shunda. Ha, deb tushmadim. Lekin 10 kungacha o'zim chiqamay. Meni zodi yog'ochchilik qilsan dedi, men shu yog'ochchilik qilmadim. Yana qilmay, yana chiqib men cho'qimish ziyanni o'r qilmay deb men davomli shu sayvozga chirib, lozilib, samsaq qilib setib, yana mushuni bilan shug'ullanadim. Demak, Qizilmocha biz hamda loz deb omlashgan tilimizga, lekin shu Qizilmochninki taqdiri sizga demak buningdan 27 yil burun bog'lanib ekan, shundaymi? To'g'ri. Undan boshqa siz bir qatam shu Turpanda
5 güngacha suv ichib yashayapsiz, ha? To'g'ri. O chog'da faqat nayingiz kelmabdi-ki. Lag'manni ko'rsangiz sal ko'nglingizni aynaydigan bo'lib qolgan, ha, bu chog'da. Lag'manni ko'rsam ko'zimga o't ko'rindi. Ko'zingizga o't ko'rinadi. Nima uchun suv ichdingiz bu chog'da? Nima uchun shu meni bir dadam shu shopirlikni o'rgan deb u shopir ustam bilan to'rpan qurib, to'rpanda shu mashinaga yuk yo'q. Arliqda shu ustam bir yo'l Urumchiga tavuz olib kelay. Sen shu to'chaga qolib nishatibdi. Deb men 7 ko'y puldan qo'yib qo'yib, men dema at kelma degan ekan, shuning bilan nav 7 qo'ydim. O kuni 3 qo'yni hajlatdim. 4 qo'yga bir qo'yni qapdiman. Bugan o'ssi kunim at keldi deb. Sam atsi kemmidi shuning bilan o'gin kemmidi, indin kemmidi. Shuning bilan kemmidi ustam. Kemgen shu 5 kun jarayonida oshxona oldinlariga borib men ishlaydi deb baxtim o chog'da. Kichik oyoqim yo'q, yalang'ochda yurgan vaqtlarimiz, yalang'ochda bir asm ko'nak bilan basam oshxonakilar ishlatmadi. Endi osh qoldim deyolmadim men faqatla shu desam lekin birov o'qiydi, lekin osh qoldim deyolmay ishlay desam adam to'liq olmaymiz. Necha oshxonaga, navoiyxonaga dedim, olmaymiz dedi. Ajna qilib shu 5 kun jarayonida suvlanmay ichibman, suv ichib. Shu 5 kun bo'lgan chog'da yana bir bola 90lik. U balama shunda osh qilib men qutga u bal ushlab qilib ikimiz. Aningiz bir yerda shuna qo'g'in tavuz va shuni yeb keldi deb ketib berib, aningiz shu bir yomg'irga yig'ib o'tdi. Ya'ni o'g'lingiz qo'g'in tavuzimi? Shu bir bag'ni ko'z o'zi chimida endi shu baq o'mlab shu kamadan chirib yomg'ir yig'ib o'tdi, shu laypat qaqdi chirib qo'g'in tavuzni ichdim. Ashundan 10 dakika ichdim, tonka u. Shuni ichib oshni yeb, ash qumuq ko'mab qo'yib, 3-4 kun 3 kilo 4 kilometr keldi turgan chandim. Ajoyib berib kelib qo'zg'amasa oshni yeb, ana shu 9 kun bo'lgan chog'da aningizni qarchadan Allah sayağını berib qolib turpanga. Sevozam. Ol ketamsiz dedi shuni mashina bilan minib chiqib oldim, chiqib 90 kelgan chog'da bir taqsilaq ma'atmadi. Lekin osh qog'inimdan hech qazini uni demidim. Shu bir taqsi lag'ma yebdim 90da. Yani 9 kunda bir qidim tamoq yedingiz, lag'ma? 9 kundan keyin bir taqsi lag'ma yedim. Lekin bir qidim tamoq, tunji qidim 9 kun tunji qidim tamoq yeginingizni hech kim demedingiz. Lekin demedim. Sizni bunda tasvirlasak bo'lamdi. Ya'ni dehşet ichki kuchlik odam desak bo'lamdi. Men bekil jiq azalığa bek tulu ushlab, bir odamga gapmi qilolmayman. Burun dadam sirtda tayoq yeb chisam uyga balla meni urdi desam, dadam yeni dadam urdigan menchi. Sen balla eskiligimizdan haq balla seni uramdi deb bana balam kim urdi seni menga chiqib demeydi dadam. Yeni meni urdi. Shuni qaraganda men o'zim askomsam osh qilamdim deb o'ylabsiz. Demak bu yerda shunday bir jafoliq bir jarayon bo'lgan, ayni vaqtdagi shu jarayon. Hamda agar ayni vaqtda Yosinjon xuddi aksiga o'xshashlar yog'ochlikni qilavergan bo'lsa, unda osh qolmagan bo'ladi 9 kungacha. Ayni vaqtda Yosinjonda bir xil tuyg'u bor. Ya'ni sizni faqatlam shu hunarni qilib yashingiz yo'q, shundami? Ha, shunda yo'q. Bu hunar bek jafoliq hamma shu. Kech uxlamay tang'atqich ishlaydi yog'ochlik. Kirimi tuvan. Shu kirim tuvan. Shunga sizniki mushundaq jafon tatishga rozi bo'lib yana chiqdingiz, shundami? Hamda Abdurahmon, shu ta'liq qilsak, meningcha dunyodagi shu iqtisodiy sohada natija qozongan shaxslarning hammasi eng dastlabki shunda qiyin bir davrni beshni o'tkazish ular uchun intayin zarur bo'lgan bir aql tepish jarayoni qanday? Shunday deyishga bo'ldi buni. Bu igilik yaratish degan bu nihoyat qiyinchilik bir jarayon bo'lib hisoblanadi. Men hozir Yosinjon akimizning shu hikoyasini anglab jarayonida menga Mandela ro'yi bor ekan buningda deb ism o'yildimda. Mandela 27 yil turmadi deb barobarlik degan bu shu. Narsani voz kechmaganda, oxir shu g'alaba qozongan. Yosinjon akam 27 yil qizning shablishibdi, nurg'unlagan jarayonni boshdan kechiribdi. Yana voz kechmay tirishchilik orqali oxir mana bugunga olib ketibdi. Masalan, bunu ben misal keltirsem, Mayun hozirgi. Jungo elektroso'ning boshlamchisi Ali Baba, eng chong guruhningki qurg'uvchisi Mayun. Oliy maktab imtihonida 3 qatim imtihon berib ekan. Bu maktabda yaxshi o'qimaganda 3 qatim imtihon berib o'tamayapti ekan. O'tamay oxir shu Hangju pedagogik institutininki ingliz tili kasbi, ya'ni Daojian bo'yicha qabul qilinib, o'qish bitgandan keyin 16 qatim
Yusrayn tam qatnashib, bir yarim olmoqda ekan buni. Hatto KFC'ga berib, mulozimatchi bo'laydisimi, buni rad qilib ekan. Shunga bu oxiri 3 oy, yoki 3 oylik velosipedni haydab o'zi. Shu orqali dastlabki bir ozroq pul tepib ketganda, shunga bu har qanday bir igrik yaratquchi odamning hammasi 5ni kechirdi. Bu igrik yaratishdan masalan tekshirish qaraganchada 100 odam igrik yaratsa 95 chiqib mag'lub bo'ldi deydi. Bunun için 5 yıl ahire galiba kazanamaydı iken. Mayının bir yağız gibi var. İgili kiratkançada adam bir nesini işsiz için tutuş gerek. Bir gün naitti şapkatsız. Erte texim şapkatsız. Lakin ögülük naitti güzel. Lakin köp kısım bu igili kiratkançada bir gün şapkatsız günü baştan geçirip ertek şapkatsız günü bağınçada vazgeçip o. Siz fakat izçillik olsa, tırışçılık olsa çokum ögülükteki şu kıyaş menzeresinin huzurunu alaysız dep. Yasin Cankam bu hazırlık muhabbeti menimce en çok ama müşterişçılığı. Bizden yanılıq intiliş royu. Muşunu kelgende qarayman. Yazınka meni alışıp siz şu Koruldum Qarşıyaga piyoda ketibsiz ekan, ha? Ha, shu Koruldum Saydonda akam bilan o'ynab qilibdik. O'ynab qilish jarayonida aşağıdan akam bilan urushib kelib, shu bir yenib kelim deb yenib kelish jarayonida 2 mo'jam pul bor ekan yanimda. Shu Saydondan Koruldumga 15 kilometr kelamki, yalan yoq hamda yazmoq so'gan yalan yoq. Keldim Koruldumga kelib, şu biket aylandım. Qarşıyaga 1,5 qo'ygan tuqum. 60 so'm bildi. Onu bilet alanmay, bir tonish adam ushlab qolib, bekatni cho'ylab yurib, hech kim ushlamay. O'kina shu Dingorda ishkini yeb, yo'ring 5da aşağıda yetibdi men. Shu yerim kech bo'ldi degandek bo'ldi, qolsam putanni bir narsa yalavatdi. Salab qilib bir shunda o'g'ansam ishitgan. Bu yillik teri vazir bo'lgankin, kundi kechla ishtilik kelib, shu bez terib yeydigan ekanda u. O ishtin nechisi bor ekan, birsi putanni yalg'in turibdi. Shu bir o'g'ansam, men shunda qo'rqib tushib ketdim. Ishtni qochdi, shu men shu qo'pab ketgan pet. Tavaqchilik. Uxlamadim. Belki o iştihad temlik tehlike de böyle falan, ha? Şunun bilan shu kechada cho'ylab yurdim. Enaniz shu piyadani bekatni oldiga bordim. Tushkish turib baxtim amal bo'lmadi. Shu qancha qolib piyada. Demak 50 kilometr yo'l shu. Kechada yenib keldim uyga. Bu Japanı tatqandan keyin balkim 50 kilometr yo'lni men uyga qaytib keldingiz. Qo'shingiz ichib baling'izni ketdingiz. Shunday bo'ldi. Balkim shundan keyin qayta uydan chiqishdan yoki unda izinib chiqishdan voz kechgan bo'lsangiz shu chaqda. Ya, yana ondan voz kechmadim. Chiqib endi ota-onamni nima qilsa, chiqmaysa uyda ishingni qil desa, men yana o'zimda tavakkul qilishga sal umroq yana qishdan keyin tijorat yo'q, yog'ochchilik qilardim. Cho'qim yozdan bo'ldi ekan, uy to'may cho'qim sirtda tijorat qilib sirtga chiqdim yozdan keyin. Demek ma'lum nuqta aytgan chaqda mushunda qiyinchilik, ha, Abdurahmon. Mushu japa mushaqqatning tegi oltin degan gap bor, ha. Mushu nuqtani qaragan chaqda japa mushaqqat, qiyinchilik aqlni ochadigan bir oshqushmi ekan deb qarayman, ha. Bir odam japoni tatmag'icha o ma'lum narsaniki, ma'lum shay'iniki moyiti bo'lgan tonishi cho'ng qurilishi natay. Bunu odamda japa tatqan bilan, lekin yakunlashni bilmasang bo'lmaydi. Masalan, bizning jamiyatimiz nurg'ulg'an japa tatib qoldi bor. Japa tatib yana masalan Yasin Cankam o'xshab buni japa tatib yana tatidi shunday. Yani tatib birda qoldi. Bir japa tatib qoldi borda. Buni nima kamchilik desaydik, yangilikqa intilish. Masalan, bugun Yasin Cankam bir narsadan mag'lub bo'lgan bo'lsa, men zodi nima ishga mag'lub bo'ldim deb shuni o'ylaydi-da. Qaytib ketib shuni yakunlaydi. Men manda qilib boqsam qanday bo'ldi deb. Bir yangilikqa intilish ro'yi bor. Izchillik ro'yi bor-da. Chunki masalan Yahudlarda shunday bir gap bor ekan, qiyinchilik sening boylig'ing degan gap bor ekan. Shunga qiyinchilikqa bo'lgan eng cho'nqur tonish meningcha bu yerdagi muhim bir chiqish yo'li. Endi shunday qilib Yasin Cankam sizningki taqdiringiz qizilmush bilan bog'lanibdi, ha. Ya'ni hayotingiz qizilmush bilan to'lgan bir ochiq hayotga bog'lanibdi. Keyin 98-yilga borgan chaqda siz qizilmushniki vakolatdan ippaguvchisi aylanibsiz, ha? To'g'ri. Aylanib, lekin 98-yilga borgan chaqda sizningki bu samimiy niyatingiz bir qadamlik zarba uchrabdi, shundaymi? To'g'ri. 95-yildan boshlab shu Laza nima Quruz Qizilmuch, qiqi, Pendur qiqi shularni olib kirdim. Shu orliqda shu 1-2 mo'chani mesela vakolatchi bo'lib ashunda 98-yilga kelgunchilik shuni shug'ullandim. Shu 98-yilgacha 50 mingdan pul tepdim men. Shuning bilan bu Qashqarda bir hojim boti odamga davomli lazim sportdi. Mashina tepirga o'rin
bizga mashina topib berdi. Shu orliqda shu mashinaning ichida bir mashina Anxuyning bir mashinasini avatibdi. Shuning bilan nima qilsam u bu mening og'inam ishonchlik sen xotirjam bas dedi. Men basmayman desam, unimi deb besivadi. Shuning bilan uning bir mashina 50 ming qo'yliq molni besibadi. Bespasak shu Qashqar aytmadim deb quchoq berib, quchoq bo'lgan chog'da tilib uribdi yana. Mashina buzilib qoldi, 2 ming qo'y pul avat bersang deb. Endi qo'yni avatibdi keyindagi mashinadan. O 2 ming qo'yni eplab, og'iga yenib, shuning bilan ketib Urumchirab yo'qolib. Urumcham yana izlagan bo'lsak yo'q bo'ldi. 50 mingdan pulim shuning bilan shu yerda tuydan vasi. Ya'ni bir qadimliq siz 5-10 yil tirishib topgan 50 ming yuan pulingiz bir qadimda yo'q edi. Yo'q edi, bir qatimli tuydi shuning bilan. Shuning bilan shu joyda yetib qolibsiz ekan, ha? Ya, yana yetib qolmadim. Yetib qolmay yana chiqib yana shu cho'p qatlarim bo'lgan keyin kelib yurib, yana davomli tirishib yana qilaverdim. Bu yerdagi shunday iqtisodiy jihatdan qo'yilish yoki shunday aldash masalasi amaliyotda Yosinjonniki ayni vaqtdagi shunday samimiyligi bilan, to'didagi oqko'ngilligi bilan bevosita munosabatlik qanday Abdurahmon? Bu Yosinjon aka bizni samimiy bo'lganligi uchun shu vaqtda zan tatgan. Lekin bu haqiqiy zan hisoblanmaydi. Bu samimiylik orqali yana nurg'ulgan cho'p qatan topganda. Masalan, bundan bir misol keltirish bo'ldi. Hammalar bilamiz, Jungoniki, Junguliqlarning eng chong boyi deb Namba Dijachong. Shu ayni vaqt 50-yillar atrofida shu dastlabda Changjiang plastik zavodini qurdi. Qurgandan keyin bu qurib 2 yil bo'lgan chog'da bu zavoddan mollar besilib qo'yib chiqarilmaydi. Shun bu o'ziningki xizmatchilarni chaqirib kelib, men azmonlarni chiqarib olamayapman. Sizlar qaytib turinglar, men mashinalarni beramayman. Mencha vaqtinga kelsam ishlatsam bo'ldi degan. Bu undan bir xizmatchilarga shunday samimiy muomala qilgan. Masalan, qancha pul topshiriq taqib, shuni buni samimiyligiga boshqa ta'sirlandirgan. Shuni ular hammasi qaytib, keyin bu banklarga berib, mablag' qilib, men hozir eng chong o'sha Jungudagi eng chong boyga aylanganda, bu shu vaqtda shunday samimiy bo'lganlik uchun shu vaqtda cho'p qatan topa olgan hamda keyin bir mo'jam pul yo'q sharoitda yana berib, shu cho'p qatan yana mal olib, keyin hozirgi Yosinjon qoidani borliq keltirgan. Agar shu vaqt shu samimiylik bo'lmagan bo'lsa, shu izchillik bo'lmagan bo'lsa, balki Yosinjon aka hozir yana qaytib ketib yog'achilik qilgan bo'lishi mumkin edi. Yosinjon, ya'ni siz keyin bir shu orliqda yana ig'ir kasallikka girib turibsiz, shundaymi? Ha, shunday. Shu 2004-yilga kelgan chog'da zavodni silib, qulamog'da 400 mingdan 1-200 mingdan bate pulim. 2004-yilda shu bir qattiq og'rib qolib, Urumchimiz ikkinchi doktorxonada 6 oy yotdim. Kelganlarda hammasi saqayamadi, o'lib ketdi deb o'shanda aldab ekan tuqum. Hozir shu joydagi barliq mablag'ingiz davolanish ketib ketdi. Ha, topgan pulning hammasi shu doktorxonaga ketib tuydi. Tükün oğlu öydekiler hem sen ağırlıkcan boğan keyin hem de hech qanday ish qilma, tijorat qilmaysa bo'ldi, armal deb qo'ydi. Seni men unumay, yana davomliq pul bo'lmasimi? Menimki o'sha dehqonlar bilan munosabatim yaxshi. Ular shu loz deymiz, zir deymiz, hammasini akab berivadi. Men mayzin set chiqarib pulni berdim. Keyin anglasam siz yana bir qadim ro'noq tepsiz. 2005-yilda zavodni qurdingiz, shundaymi? 2002-yilda markani ep qo'ydim ish jarayonida. Bu Qarshaning hamda bu lazab hamda deymiz va danglik hamda. Junguq desak bo'ldi, danglik. Bu mahsulotlarni hammani ishkirga ekitib, ishkirda pishiqlab, ishlab, egilib, yana bizning Şinjangda qiyam qilib mishat sotadi. Men o'yladim, buni chuqum mish joyimizda ishlab chiqarsak, chuqum ham tanarqazan bo'lib chiqadi degan asosda men 2005-yilda tunjulab o'sha qizim shimi yog'lazi bilan ashni yog'mishni ishlab chiqardim. Qaydon degan marka bilan shu 2005-yilda tunjulab bozor soldim. Shuning bilan siz yana tunjulab bozor silib ro'noq topdingiz. Ro'noq topib qolgandan keyin sizni yana kutib turgan yana dahshatli bir mushkulot bor ekan. Xuddi so'nggi 72 mushkulotni o'tgan o'xshash siz yana bir mushkulotga yo'liqdingiz. U bo'lsa-mu siz 2008-yilda kelgan chaqda yana bir xil butkul mablag'dan ayriladigan voqea yuz berdi. U bo'lsa-mu siz 700 ming qo'yib ketdingiz. Ha, shunday bo'ldi. Parchalik bir balan boshlab keldi, bir turkiyalik bir odamni. O'sha 1000 tonna loz oldi ekan deb shuning bilan to'xtamlashib 1000 tonna lozini 9 qo'ydim. Deb cho'ng so'ddi. Uning shu 50 mingga yajin pul berdi, zakalat bilan 50 ming. Shuni elibla hamda ba'zi ishlarni to'xtamni men hem maktab o'qimaganligimdan bu to'xtamning mazmunini o'qimayman. Uni shuni yozib qolgan narsa qo'l qo'yaplar 50 mingga deb yenib keldik. 200 tonna qizilmish yig'ib bo'ldik. Yig'ib bo'lgan shu birinchi qatim bir mashinasini bosdik. 25 tonnani. Uning pulini naqd berdi.
Belki keyinde yine 4 maşına 100 ton mı kin bastık. Bunu Amerika'dan orada bunu. Sen karın çiğcilik 3-4 gün diye o diye. Ya 3-4 gün 5-6 gün kulağını tigdi bol dedi. Degen keyin onun işini şu 4 maşına malını mağdur ettik. 100 ton malını 900 bin koyduk onu. Şunu bilan bir hafta oldu. Şu ketken petiş oldu. Şu ketken peti. Ketdi. Ketdi. Siz pulni topsiz aqsini tüytetsiniz ama biroq hashlaysiz. Hem azroq dehqonligim qazulab qoldim endi shu orliqda. Nurg'un dehqonlar sizni izlab kelishga boshladi. İzlab kelishga boshladi. Siz shuni tikib yetibsiz aqlsam, Ya, tiketmedim. Shu yana bamallani yana nurg'un ziyna setib yurib, dehqonning pulini to'liq topshirib berdim dehqonning pulini. Yasinjonda intayin cho'ng bir boyliq bor, u bo'lsa samimilik. Ya'ni har qanday savdo qilgan qarshi taraf bilan kelishgandan keyin shuni ishongan ham va'dasi tutgan. Bugungi kun shafqatsiz, ertasi kun texim shafqatsiz. Hozir Yasinjon ikkinchi shafqatsiz kuni keldi, ha. Demak, mushu shafqatsiz kunda Yasinjon intayin g'ayratli bo'ldimi qanday Abdurahmon? Yasinjon akamning muvaffaq qilinishida menimcha bunun eng chong ikki omil bor ekan. Birinchisi samimiylik. Ikkinchisi shu voz kechmaslikchi. Odamning eng chong mag'lubiyati voz kechish. Eng chong dushmani o'zi. Eng chong raqobatchisi vaqt degan bir gap bor. Buning atrofida nurg'unlagan tuqqanlar bo'ldi. Buni nasihat qildi. Sen buni g'alaba qozonmasang, pul topsang, yana turasang, nimish qismidan so'rni qilib deb. Buni inoq nurg'unlagan besimlar qildi. Shu vaqtda bu besimni yengib, üzlük shu besimni yengib, tuqqanlik shu besimni yengib, yana keyin qadam ola oldi degan gap, shuni o'zi bir g'albaga texmi yaqinlashdingiz. Yana siz bugun bir kun o'tdi, bir mag'lubiyat uchirdingiz, siz bundan bir yakun chiqarsiz. Boy aytganda, garchi o'z dehqonlarga nurg'unlagan qarz bo'lib qolgan bo'lsa-mu, o'zining barliq mulkini setib dehqonlarning qarzini qaytargan, ya'ni ularga bergan lavzida turgan. Demak, bu yerdagi savdodagi eng zo'r boyliq menimcha pul bo'lmasi kerak, ya'ni bu yerdagi inovat intayin muhim zo'r boyliq bo'lishi mumkin. Bu ayni vaqtdagi mag'lubiyat sizga mangu unutilmas saboqni qoldirib, sizning ikkinchi qatim sakrab ilgarilishingizga ta'sir ko'rsatdi ekan. Shu 60 necha qilgan maslahatlarim bor. Maslahatning hammani o'zim shu sinab qilib, shu o'zim qilgan. Butun buning ham texnikamizni texnikasi o'zim. Endi sizniki hozir zavodingiz mengyotidi, shundaymi? To'g'ri. Hozir sizning cho'ng tanlab bozoringiz ochildi. Ya'ni Qaydo markasi hozir jamiyatda cho'ng ta'sir ko'rsatyapti. Sizning hozir qo'lingizda qancha odam ishlaydi? Hozir 250 odam ishlaydi. Hozir umum mablag'ingiz qanchalik? Hozir umum mablag' 50 million. 50 million. Demak, ayni vaqtda ep qo'ygan marka zo'raydi, shundaymi? Zo'raydi. Undan boshqa sizniki eng zo'r alayligingiz, siz hozir paychiki shakldagi mablag' jug'lash davriga kiribsiz, shundaymi? Shunday. Mark tunilgandan keyin bu hamkorlashlik deb kelganlarmi jiq bo'ldi. Hamkorlashgan chaqda zavodning qanday taraqqiyotning zo'r bo'lganligi, buning mukammal shu ideyamdan o'tdi. O'tib shu beriblar aningizmin. Shu 5-oygachilik, 2-oy 3 oy jarayonida burun hamkorlashimiz deganlarni hamini to'lab ekilib, men nurg'un shu foydadan voz kechib, men ular bilan 13 odam hamkorlashib, paychaq qilib, 30 million mablag' selib, zavodni kengaytib, selib qilyapmizmi? Sizniki egallagan prosentingiz qanchalik bo'ldi? Mening egallaganimizim 35%. 35%. Meningcha bizniki jamiyatimizdagi korxonachilarga nisbatan aytgan chog'da halqimi xarakterlik sakrash bo'lishi mumkin. Bo'libmi Yasinjon o'xshash faqat maktab yuzi ko'rmagan bir korxonchi, demak bir umr o'zi 20 necha yil tirishib, nurg'un qitim qo'ymichilarga berib va nurg'un qitim sestivitib topgan qizilmushningki butkul boylig'ini taqsimlab faqat o'zi 35% deb qolgan. Bu hozirgi bizniki davrimizdagi paychik shakldagi yangicha hamkorlik yoki yiroqni ko'rarlikmi qanday? Buni shunday deyishga bo'ldi. Bu Yasinjon akamning hozirgi jarayonini biz 3 bosqich bo'lsak bo'ldi. Endi dastlabda bu tijorat holatida boshlanganda, qizilmush tijorati. Undan keyin asosan savdogar holatga o'tgan. Ya'ni qizilmush savdogari. Hamda hozir bu nurg'unlagan mushqinchilikdan boshdan kechirib, bu ilmiy boshqarmasam bo'lmaydi ekan. Men korxonaga o'tay deb, axir korxonchi. Hozir mana bu korxonchiniki boshlador holatga o'tgan. Bizning konlardan bor yolg'iz otning chingi chiqmas, chingi chiqsam dingi chiqmas debchi. Chunki u boshqalarni yollab ishiltish bilan paychakni bilib berish o'xshamaydi. Bu iqtisodda masalan siz paychakni bilib bergandan keyin bu paychak bu korxonani uzamdan deb o'ylaydi. Shundan mush korxonaning taraqqiyotiga va boshqa halqalama ishlarga o'zining bir kuchli tehsini qo'shadi. Shunga Yasinjon aka mushuni nuqtani tunib yetgandan keyin hozir korxonchi oltiga o'tib, o'zining zavodini qurib,
o'zining paychaklarını bölüp berip, başqa setiş arqılıq məbləğ toplap, özününki bundan keyingi taraqqiyatıga texin bir ul salgan. Yazınca sizden bir narsa sorğum gördü. Siz xat yaza alamsınız? ismimni yoza olmayman. Sizden şu meseleni so'rab qolsak, demak, pul tepish uchun, savdo qilish uchun maktab o'qib ketmasin bo'lamdi qanday? Ya bo'lmaydi. O'qiyolmaganligim uchun men shu nurg'unlagan shu jafolarni tortib nurg'unlagan kelishmasligi ushlab shunday yomon testa bunchalik iyilik tiklab qildim. Lekin o'qigan bo'lsam unda jafo tortmaslik mumkin deb o'ylayman. Lekin o'qiganlarmi tijoratlarda nurg'un jafolarga uchraydi, Hatta belki sizden çoğun koyulup etken ticaretçiler mi, cıqa mesela okuganlarının içinde mi? Onundan başka yeni bir ideya var. O bu mu mektepte okuş, ademge nispeten onu ma'lum derecede nait tolma ihtiyaçcan kılış mümkün. Bu belki sizdeki nurgulluğun tevekkülcüklerini beşinci ötküzüşünüzge tosqulluq qilish mumkin. Shundaq deyish bo'ladimi? Agar shu maktabda o'qigan holati bilan o'zining shu ideyasi bilan shu tavakkalchilik ro'yi, korxona boshqarish ideyasini texin birlashtirsa, menimcha bu Yasinjon kamdagi shu tirishchilik, samimiylik bo'lsa, hozirgi Yasinjon qoida qaraganda texmi cho'ng natijani qozonishi, hatto 50 million emas, 5 milliardni egiz bo'lishi mumkin edi. Masalan, bayatni deb aytdi Yasinjon kam. Bu azroq tarbiyalanish orqali korxonachilik holatga o'tgan. Yani korxonachilik o'tgandan keyin hamkorlikni tunib yetgan. Hamkorlikni tunib yetib, zaten mablag' olmaydi ekan, hamkorlik olmaydi ekan deb shu mablag'ga kirishgan. Hamda boshqalar pay chekini bilib bergan. Bundan ko'rish uchun shu tarbiyalanib bu korxona ilmiy boshqarma degan bir ideya shakllanganda bundan keyin balkim yangi planlarınız bor deymi, ha? Bor, endi. Bundan keyingi planlarimiz hamda biz hozir zavodimizda 250 tek xizmatchimiz bor ekan. Shu ishga turgan o'quvchilarni, ya'ni korxonamizni o'rnashtirib, shularni bir cho'qim muqim bir ish o'rnatish biz cho'qim shu 5-10 yil emas, biz hatto bir necha yuz yilmi biz cho'qim putasab turarligidek bir Şinjan'da birdan biri shu milliy korxonani bir oldingi qatoriga o'tishga tirishimiz. Bundan keyingi bizningki, meningki nishonim yil tabiiy mahsulotlarni ishlab chiqarib xalqimizga sunish hamda shu xalqaroliga shu O'zbekiston, Qirg'izistondan kelyapti. Hozir zavodimizning o'rni kichik bo'lib qoldi. Biz yangi zavodga ko'chsak, shular bilan to'xtamlashimiz. Qadrli tomoshabinlar, biz yuqorida igilik tiklovchi bir yoshninki hikoyasidan biz shundoq qoidani texmi cho'nqur his qildik. O bo'lsa-mu, zodi qandoq qilgan chog'da o'z sharoitini o'zgartirib bo'ldi. O'z sharoitini o'zgartirish uchun cho'qim oldi bilan intayin kuchli bo'lgan o'z sharoitini o'zgartirish orzusi bo'lish kerak. Ondan qaytmas iroda bo'lish kerak. Ham shu asosda hamma narsadan ayrilib qolsa-mu, ayrilib qilishga bo'lmaydigan bir boylik bo'lish kerak. O bo'lsa-mu, samimiylik. Ana shundoq bo'lgan chog'da biz o'zimiz rozi bo'lgudek hayot musofasini barpo qila olamiz. Ko'p rahmat, sizlar soni ko'rishaylik.